Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Ubada ibn Somit roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis Imom Buxoriy va Muslimdan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, mana ansorlardan bay'at olayotgan paytda ularga aytgan so'zlar. Qala nabiy sallallohu alayhi vasallam تعالوا بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف. Ansorlarga payg'ambarimiz Madinaga ko'chib borishligini shartlarini aytyapti. Ansorlar aytishdi, Madinaga ko'chib keling deyishdi hijratdan oldin. Shunda payg'ambarimiz ularga o'zini shartini qo'yyapti. Allohga shirk keltirmaslikka, o'g'irlik qilmaslikka, zino qilmaslikka, farzandlaringizni o'ldirmaslikka, o'z tarafingizdan to'qib oladigan bo'xtonlarni keltirmaslikka, biron yaxshi ishda itoatsiz bo'lmaslikka menga bay'at beringlar. Diqqat qilinglar. Kim bunga vafo qilsa, aytgan so'zlarga vafo qilsa, uning ajri Allohning zimmasida. Kim shu ishlardan birontasini qilib qo'ysa, mana shu o'g'irlik qilsa, odam o'ldirsa yoki zino qilsa, so'ng shu dunyoda jazosini olsa, bu jazo u uchun kafforat. Kafforat. Kim shu ishlardan birortasini qilsa-yu, so'ng Alloh uni yashirsa, fosh qilmasa, berkitib qo'ysa, u gunoh qiyomat kunida Allohga havola. Xohlasa avf qiladi, xohlasa jazolaydi. Shunaliga jazolansa qutuladi dunyoda. Agar Alloh yashirib qo'ygan bo'lsa, fosh qilmaslik kerak buni. Qo'la yurishlik kerak emas buni. Yopilib ketgan qozonni ochib kavlashlik kerak emas. Chunki musulmonlarga nisbatan rahmat emas. Jazolarni qo'llash birodarlar. Zohirida qattiqqo'llik, berahimlik, beshafqatlik bo'lib ko'rinadi. Lekin aslida rahmat bu. Aytdik, o'g'ri o'g'irligi qilib turib qo'lini kessa, bu yerda o'g'irlik qilmoqchi bo'lganlar tiyiladi. Zinokor zino qilib tosh bo'lon bo'lganini ko'rsa, zino qilish. Mana ayrim mamlakatlarda, masalan, o'sha giyohvand moddalarning savdosi bilan ushlab qoladigan bo'lsa, olib chiqib otar ekan hamma oldida. Mana yaqin mamlakatlarda. Jazoni qo'llanmasligi yurtda shu gunohlarning yoyilishiga sabab bo'ladi. Chunki siz bilan bizni nima tuzatadi-yu, nima buzadi kim biladi? Alloh azza va jalla. Rasululloh bu qonun qoidani birodarlar jazo qo'llash deydi. Bir qabila kishilariga tatbiq qilib, ikkinchi qabila kishilarini chekiga olib qo'ygani yo'q. Bu o'g'irlik qildimi? O'zini qabilasini, boshqani qabilasini odam ajratgani yo'q. Banu Mahzum urug'idan bo'lgan bir hurmatli xonadonning ayoli, nasl-nasabli bo'lgan bir xonadonning ayoli o'g'irlik qildi. Uni o'g'irligi isbotlandi. Birodarlar, korrupsiyaning yangisi nimadan boshlanadi? Korrupsiyaga qarshi yapmizmi masalan? Bu ayolni qo'lini kesishlikdan ko'ra ahillari 100 ta tuyani olib kelib, bir o'rniga bir qurbonlik qilamiz, ehson qilamiz. Shu hadni o'zgartiraylik deb Rasulullohni oldiga Rasululloh rasul yaxshi ko'rgan Usoma ibn Zayd kirgizishdi. Zayd ibn Xorisoni o'g'li. Usoma ibn Zayd kirib, maqsadini aytganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam qattiq darg'azab bo'ldi. So'ngra odamlarning oldiga chiqib xutba qilib shunday dedi. Ya Yuhannas, innama ahlaka alladina qablakum annahum kanu idha saraqa fihim sharif taraku va idha saraqa fihim zayif aqamu alayhi al-had. Ey insonlar, sizlardan avval yashab o'tgan ummatlarni halol qilgan narsa shu ediki, ichida hurmatli sharif bo'lgan odamlarni o'g'irlik qilsa jazolashmasdi. Endi ichida zaif bo'lgan, notavon bo'lgan odamlar o'g'irlik qilsa, unga jazoni qo'llashar edi. Shu narsa ularni halol qildi. Tanish bilishchilik, odam ajratishlik, qonunni bir xil ishlatilmasligi shu yurtni vakillarini, shu yurtlarni vayron qildi, halol qildi. Voymullohi,
لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. سوزدو خرين برادرلار عجيبليگيني گوزالليگيني. Allohga qasam. Agar Fatima bint Muhammad o'g'li qilsa, men qo'lini kesaman deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga eng aziz bo'lgan kishi kim edi? Fatima. Qizi Fatimani juda qattiq yaxshi ko'rardi. Agar meni qizimdan mana shu qonunni buzishlik chiqadigan bo'lsa, kestiraman emas, o'zim kesaman deyapti. Mana korrupsiya qadam tugadi. Shuning uchun Abu Bakr Siddiq davrida korrupsiya bo'lmadi. Ömer ibn Hattab davrida korrupsiya bo'lmadi. Her bittemiz özümüzü xonadonimizdan boshlashimiz kerak. Bolani borib, seni bola mana qilib oldi, ayblashlikdan bo'lib özümüzga qaraydik. Özümüzden so'raydik. Mana shuni qilmaslik kerak ekanlar. Yine korrupsiya qilmaysizlar. 40 yuring, 60 ga to'xtamang, strechnikga yurmang. Ha? Zablishingizdan kirib ketib turib, akam. Yana deb qo'yasiz, so'kib ham qo'yadi, pul oldi deydi. Bu nariga aytadi, bilasanmi dedi, men seni yengil qilyapman, agar borsang qanchaga tushasan dedi. Shu yerda biz qolib beryapmiz. Biz gunohkor bo'lyapmiz, biz majbur berib bo'lib bermayapmiz, o'zimiz xohlab beryapmiz, chunki qonunni nima qildik? Yana shunisi e'tiborga loyiqki, payg'ambarimiz hech qachon bu jazolarni qo'llashlikni shoshiltirmagan. Bizning tilda ishqvoz bo'lmagan qo'l kesishlikka. Tosh bo'lon qilishligi, qatl qildirishligi payg'ambarimiz doim xolab orqasidan o'zi quvolab yurmagan. Aksincha, iloji bo'lsa shu jazoni qo'llamaslikda harakatida bo'lgan, o'zidan nari qilgan. Mana bir qancha payg'ambarlar sollallohu alayhi vasallamning hayotidan qissalarni o'qiymiz, inshaalloh bunga o'zimiz amin bo'lamiz. Payg'ambarimiz aytganlar: "Idro'ul hududa anil muslimin mastata'tum. Fa in kana lahu makhrajun fa khallu sabilahu." فَإِنَّ الْإِمَامَ اَنْ يُخْتِيَ فِي الْعَوْفِ خَيْرٌ مِنْ اَنْ يُخْتِيَ فِي الْعُقُوبَةِ İmam-ı Tirmizi'den bu hadis. İçtiler de. Yüce acil hadis. Bu ayette ki, biz cezalaştık ki az yine sebep olması yapıştırır oramız. Ha keçirip koştuk ki tüptü sebep durptu. Yok, cezalaş gerek. Mazakalamız da. Biz kançalık peygamberimizin manhacından uzak olup ketkenliğimizi kıskılayız. Hadis kareyi. Qodir bo'lganinglarcha mo'min kishidan haddni daf qilinglar. Jazo qo'llashlikni iloji boricha qoldiringlar. Agar unga biron yo'l topilsa, shu mushkuladan chiqib ketishlikka, jazoni qo'llamaslikka ozgina sabab bo'lsa, bu odamni jazolamasdan qo'yib yuboringlar. Diqqat. Boshliq avf qilishda xato qilishi, avf qilishda xato qilishi jazolashda xato qilishidan yaxshiroq. Bilmasdan kechirib qo'ygani bilmasdan jazolab qo'ygandan ko'ra yaxshiroq. Tushunarlimi? Qanday ketib qoladi? Shuni endi ketaradi, men jazo qilinmaydim bu. Unamaydi matimiz bizni. Har bir odam jazolanmasdan ketganligidan quvonmaslik, quvonishlikda o'rniga nima qilamiz? Aram qiladi, ketaveradi shunday. Bilmasdan qildi-da uchi. Qarang, kechirib qo'yishlikka uzr bor. Uzr bor. Yo'q, kechirmaymiz biz. Cezalaşı az yine tuğulun, cezalaşıyoruz. Demek boşluk. Adaşı bilmezden keçir varken yakışır varken, bilmezden cezalaşı koyan adan köre. Keçirin mi böyle bir adam? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kaçan günahkar adamlarını, hatalarını ağırlap, ızlap, kıdırıp yürmeyen. Madem ki şu hatada günah kıyan adam kasten kımaptı mı, niyet kılıp kımaptı mı, Peygamberimiz közünü yumup koyuyor. O da kanak buladı, az zor buladı. Köreyim. Rasulullah aytadilar, Abu Dovud va Nasoiydan keltirilgan hadis: Ta'aful hududa fima baynakum. Fama balagani min haddin faqat wajaba. Ajib hadis. O'z oralaringda hadlarni, ya'ni jazo qo'llashlikni bir-biringizga af qilinglar. O'zaro bo'lgan yof qo'yinglar, o'zaro ko'tarmanglar. Ammo menga xabari kelsa, endi jazoni qo'llash vojib bo'ladi. Menga kelmasdan yof qo'ysalar bo'ldi, qolib ketadi Alloh bilan o'zining o'rtasida. Alloh af qiladi, xolosa jazolardan o'zi kechiradi. Endi menga ko'tarib olib kelganlaridan keyin jazoni Alloh albatta qo'llayman dedi. Yof qo'yish iloji bormi shuni? Yof qo'ying, ko'cha ko'tarib chiqmang. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning manhaji. Bu ma'noni yaxshiroq tushunishligi uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Safvon ibn Umayya bilan bo'lgan qissasiga xulosa olamiz. Safvon ibn Umayya bu kishi Makka fathidan keyin islomni qabul qilgan
Müslüman bo'lganidan keyin, bir o'g'ri Safvon roziyallohu anhu'ni to'nini o'g'irlab qo'ydi. O'g'rini tutishdi, aybi bo'yniga qo'yildi. Endi Safvon bu o'g'rini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga yetalab keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam surishtirdi. Aybi isbotlandi, qo'lini kesinglar dedi. Şimdi Safvon roziyallohu anhu bunaqa bo'lishini o'ylamasdan, "Yo Rasululloh, men buni xolamadim. To'nim sadaqa unga bunaqa bo'lsa" dedi. Tushunadiga? Ayb bo'lgan ishni ko'tarib kelib, payg'ambarimizga bildirib qo'yib turib, qo'li kesilishini eshitgandan keyin o'zini ko'yni bo'lmasdan bitta to'nga qo'li kesiladimi? Bo'ldi, mendan sadaqa Rasululloh bunaqa bo'lsa dedi. Rasululloh aytdilar, "Fahalla qabla an ta'tiyani bihi." Shu ishingizni meni oldimga kelmasdan turib qilganingiz to'g'riroq bo'ladi. Innamaganingizda jazo qo'llamasin. Sadaqa deb olganingizda yopilib ketardi. Endi ko'tarib keldingizmi? Endi jazoni qo'llaymiz. O'shuning uchun bir odamning aybini eshitganimizda yop qo'yilib birodarlar. Ko'tarib doston qilmasdan tillardan. Endi doimiy suratda o'jarlik bilan, qaysarlik bilan qilayotgan bo'lsa boshqa masala. Buni bu kasalni fosh qilib tuzatib qo'yishlik kerak. Ammo bitta xato o'tsa, ikkita xato o'tsa buni fosh qilmaslik kerak. Avf qilishni o'rganaylik birodarlar. Payg'ambarimizning bu aytgan so'zi Safvon ibn Umayyaga va butun musulmon ummatiga nasihatidir. Ular, ya'ni musulmonlar, agar ulardan xato sodir bo'lsa, imkoni boricha mahkamaga olib bormasdan o'zaro avf qilib kechirib yuborishlari kerak bo'ladi. Ammo jazo aniq qo'llanish kerak bo'lgan o'rinlar bundan mustasno. Ular bir-biriga shunday bir rahim shafqat ko'rsatishlari shartdir. Bugungi suhbatimizni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni Moiz bilan bo'lgan qissasini aytib nihoyasiga yetkazamiz. Moiz roziyallohu anhu u kishi zino qildi. Uylangan, turmush ko'rgan erkak edi, zino qilib qo'ydi. Va mana shu zinosini biroq bilmagan edi. Hazzob ismli kishi roziyallohu anhu Moizni borib turib, Rasulullohning oldiga borib, qochlab qo'yishini so'radi, gunohini e'tirof qilib borishlikka ko'ndirdi. O'zi bormayotdi. Bitta odam bor dedi-da, shu narsani fosh qildi. Rasululloh qanday muomala qildi? Rasululloh Moizni toshbo'ron qildirdi. Chunki turmush ko'rgan erkak zino qilsa jazosi shu. Moizni toshbo'ron qilib bo'lganidan keyin Hazzolga qarab aytdi. Vallohi ya Hazzal, law kunta satartahu bi thawbika kana khayran mimma sana'ta bihi. Moiz bir necha hozir batafsil ko'rib chiqamiz. Bir necha marta payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga keldi. Rasululloh bir necha marta qaytardi. Oxiri jazo qo'llanildi. Toshboron bo'ldi. Moiz vafot topdi. Shunda shu ishini ro'yobga chiqishligiga xizmat qilgan Hazzolni chaqirib turib, Allohga qasam, ey Hazzol, agar sen uni ishini to'sib qo'yganingda, shunisi unga qilgan bu ishingdan ko'ra yaxshiroq bo'lardi dedi. Ha, gunohidan pohlandi, ha, tozalanib ketdi, oxiratga qolmadi, ammo mana shundan ko'ra sen yopib qo'yganingda, yopilib qolib ketganda to'g'riroq bo'lardi dedi. Bu qanaqa rahmat birodarlar? Biz o'zimizni qaraylik-da. Biz ayrim odamlar va quvib yuradi odamlarni ayblarini. Nabiy sallallohu alayhi vasallam josuslik qilmanglar degan, vala tajassasu. Birilar ikkinchilarni sirlarini poylab josuslik qilib yurmanglar. Bu qissa Imom Muslimdan keltiriladi. Buroyda ibn Hasib roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Moz ibn Malik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib, "Tahhirni ya Rasululloh. Meni poklab qo'ying ya Rasululloh." "Voy haka, irji, fastagfirilloh va tub alayh." Senga voy bo'lsin, qayt orqangga dedi. Qayt orqangga. Tavba qil, istig'for ayt. Nima qilding demayapti qarang. Moiz qaytib ketdi-da, ozgina yurib yana qaytib keldi orqasiga. "Ya Rasululloh, tahhirni, meni poklab qo'ying" dedi. Payg'ambarimiz ikkinchi marta, "Senga voy bo'lsin, ortingga qayt. Allohga istig'for aytib tavba qil" dedi. Nima qilding demayapti. Uzoqqa ketmasa yana qaytib keldi. Uchinchi marta qaytib keldi.
Peygamberimiz bu ege sözü neyine kaytardı? Ne kıldın? Dip soruma yaptı. Ne yaptı? Ne kim eke? Ne bakacaktı? Sen gene mi ha? Muğunu boşlu giden var. Eğer bana o bir nasa bulan bant basa olsa, çakırsa yine karar edin. Törünçü madde hem kaytip giden ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mimma utahhiruk. Nemeden tahhirim ben dedi. Törünçü madde kaytip geldi. Ya Resulullah dedi. Zinadandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebi Hicunun münakıncı vayda mı dedi sahabalar. Üzür üstü yaptı. Oval torunmadı soramadı münakı iş bir yine. Şimdi zinadan dese Ebi Hicunun aklı vayda mı bunu dedi. Sahabalar ha aklı vayda dedi işte. Aşari ve hamur aramıştı mı? Mesbub kalıp ne deyken bir mi yaptı mı dedi. Sahabalardan biri tutuldu barış hidap gördü. Hidap gördü. Ondan bir hamırdı, arağını hidikemedi. Peygamberimiz zina kılıyımıdır. Maz, maiz, hadir. Bu orunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı bu yani, rahmetli en kötü bir körünüşü var. Törmette ne kıldığını da soruma yaptı. Zina kıldım dese, aklı caydamı da yaptı. Üzür üstü yaptı. Eğer az yine bir üzür bulmasa, keçir varsa. Arağı içti mi de yaptı? Yok de yaptı. Taşboran bonuş gereği bugün, katta günah kıyken adamı Peygamberimiz şart taşboran kıldırma yaptı. Üzürünü üstü yaptı. Cezanını makamadı, şart da kullanmadı. Muayiz özü günahını itiraf kıyken de buradalar, onun arkasından tartış kılış gereğmezse de. Boynu yok kıyken de. Lakin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaşırmadı. Peygamberimiz gelip, onu, beni pakilap koyayım deyin gapını eşkeni de, sözüden, yüzüden, yürüştürüşüden günah kıyanı gene bildi. Ama bu günahını sürüştürmedi. Eğer işi cezaya layık olsayan, eki olmazsan, eşitip olmayı eşitip olsan, vacibu halat edip durup Peygamberimiz soramadı, törmette ya. Törünçü metteki yerinden ki bana şu halat bu. Eğer ha arakışıklı değişkenle de bunun cezası yengeledi de. Darra uğruları da taş vuran olarak katıl kılınmasın. Örgeneylik, örgeneylik. Kalplerimiz kançalık katıp getkenliğini körüp koyaylik. Resulullah'ın manhaçından kançalık uzağa bop getkenliğimizi aynaylik.